E, jonga tegdi shu telefon bor-u. Nima vahima qilyapsan, onam qo'rqitib? Qachon men senga o'xshab iPhone ishlataman? Hozirgi kunda iPhone ishlatish muammomi senga? Sen qayerdan olding? Ha, yengilni olganman. Narxi yengilmi? Voy, yengil degan do'kon bor, bilmaysanmi? Yo'q, yur bo'lsa menga ham olib ber. Yur, ketdik. Mana zanga aytgan do'konni bilmasmiding? Bu yoqda faqat telefonlar sotiladimi? E, yur, senga hamma narsa bor, senga nima kerak bo'lsa olib beray senga. Shu narsalarni narxlari tanishgin. Xo'p. Mana senga shuncha telefon, xohlaganingni tanla. 16 olaman-da. Ha, 16 olasan-da, qara, mana shu ko'rib turgan narxingni o'zini bo'lib to'lab berasan. Xohlasang 3 oy, xohlasang 6 oy, xohlasang 12 oyda. Bitta pasportni evaziga boshqa umuman xarajat qilmaysan. Как раз shunaqasini axtarayotgandim-da. Mana shunaqa manzilga kelding. Bu yerda faqat telefonlar sotilmas ekanda. He jigar, uyingga ro'zg'orga hamma narsa bor bu yerda. Холодильник deysan, kir moshina deysan, Ariston, konditsioner, televizor, ay hammasi bor. Qozon, tovoq, idish tovoqlargacha bor. Uylanaman desang-chi jigar, mebellargacha bor. Ya qutuldimmi sandan ey? E, rahmat ey do'stim. Bitta pasportga yana nimalar olsam bo'ladi? E, mana shu yerda ko'rib turgan hamma narsangni olsang bo'ladi. Manzilni eslab qolgin. Quvasoy shahri Nazira begim restoranining yonginasida. E, bu yer haqida qarindoshlarga ham aytaman. Yengillar narxlar qanaqa ekan? Yengil ekan. Do'stlar, sizlarga ham tavsiya qilamiz.